Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli YouTube ishqibozlari. 4-aprel haftani payshanba kuni biz Toshkent rayoni Hasanboydamiz. Sementalchi akani xonadonlariga keldik. Bizada sotuvimizda 6 oylikdan o'tgan semental g'unajinimiz savdoga keldi. Oyoq qo'llari baqvat, orqalari korobka variantlardan, qadrli obunachilar. Mana podada boqaman deydigan aka-ukalar ko'rib qo'yaverasizlar. Quloq raqamini aytib ketaylik. Quloq raqami 1272. Shoxlari kuydirilgan. Mana qadrli obunachilar. Eslatib o'tamiz, qadrli obunachilar, akalar, ukalar, videoda har doim katta ko'rinadi. Shuning uchun bo'y bastini aytib o'tamiz. Orqa tuyog'idan dumini tepasigacha 1.15 dan oshib kelyapti. 1.15 rasamatini qilib olaverasizlar. Molxonalarda molinglar bo'lsa, shundoq kirib razmerini o'lchlab, ko'z oldingizga keltirib olaverasizlar. Videoda har doim katta ko'rinadi. Hozir buni boylab ham bundoq tekis joyga qo'yib ham ko'rsatib beramiz. Hozircha просто yeb ichish qanaqa deydigan akalar uchun tashqariga qo'yib yuborib mana qildik. Qadrli obunachilar, mana molni ko'ryapsizlar, sog'lom. O'sha hozir mana kipriklarni ham ko'rsatib qo'yay. Baqbaqalarini mana osilayotishini. Ishtahalari nihoyatda zo'r. Shoxlarni mana kecha kuydirtirib yubordik. Mana molimiz. Videoda katta ko'rinadi. 1.15 rasamatini olaverasizlar. Ma'qul bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Kelishilgan holatda dastavka xizmatlarimiz mavjud. Kelishilgan holatda. Hozir molni mana boylab stoykada ham ko'rsatib beraman, xudo xolasa. Mana qadrli obunachilar, chatanag'ini yirilib turishini qarang, buqanikiga o'xshab. Mana molimiz. 12.72. Uzoqroqlardan ham ko'rsatay. Mana. Buqaga o'xshaydi, Alloh alam. Baqbaqalarga e'tibor qilib qo'yinglar. Mana baqbaqalar. Mashalloh. Jonivor, mana xalta soskalarni qaranglar mana. Mana. Semental qidirayotgan aka-ukalarga. Shu sutga to'ygan bo'lsa deydigan aka-ukalarga mana. Molimiz udar. Ortiqcha maqtov kerak emas. Pulini xudo xolasa kelishamiz. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana oyoq qo'llari ham baqvat. Uzoqroqdan oling. O'sha gap qadrli obunachilar, telefonda har doim videoda katta ko'rinadi. 1.15 rasamatini olaverasizlar. Mana mol. Qadrli obunachilar, bu g'unajinimizga 22 million pul so'rayapmiz. Xudo xolasa xayri bilan sotamiz, xayri bor. Nasib bo'lsa 22 million kami bor. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana mol. Bo'yi 1.20 ga yetmayapti. 1.15 hisobini qilib olaverasizlar inshaalloh. 7 ishchisiga sog'lomligiga 100% garantiya. Hammaga rahmat. Aloqaga chiqaverasizlar.